Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markazi xodimlarining ishi jinoyat joyidan tortib sud zaliga qadar tergovning ajralmas qismidir. Sud tibbiyot laboratoriyalari ishining tahlillari va natijalari sifati adliya tizimi huquq-tartibot va huquqbuzarliklar profilaktikasi uchun ahamiyatlidir. Hozirgi lavha bilan mavzuni davom ettiramiz. Jinoyatni o'rganish va uni fosh etishda ko'p narsa ekspert kriminalistning maxsus bilim va ko'nikmaga ega bo'lishi, zamonaviy usullardan samarali foydalana olishiga bog'liq. Bir so'z bilan, tergovchining daliliy ashyolarni to'plashida va tergovchiga yaqindan yordam ko'rsatishida ekspert kriminalistika sohasi xodimining xizmati katta. Misol uchun, Bektemir tumanida sodir etilgan jinoyatning ochilishida ham aynan markaz xodimlarining sinchkovligi hamda tajribasi qo'l keldi. 2022 yılının 4 aprel günü Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi navbatchi qismi tomonidan bergan xabarga asosan Bektemir tumani Bektemir shoh ko'chasi 220-uyda joylashgan savdo do'konidan o'g'ri jinoyatiga hodisa joyini ko'zdan kechirishga chiqdim. Hodisa joyini birinchi navbatda texnik qayd etib, keyin shubhali bo'lgan predmetlarni qo'l barmoq izlari, shunga o'xshash boshqa ashyoviylarni olish bilan shug'ullandik hamda olingan ashyoviylarni shu paytda kassadan pullar yo'qligi haqida xabar berishdi bizga. Shunda shubhali tug'ilgan bloknotni ashyoviylar sifatida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspertlik markaziga laboratoriyasiga olib keldik hamda laboratoriya sharoitida tekshirdik. Tekshirish natijasida ushbu jinoyatni 1997 yilda tug'ilgan Jahongir sodir etganligi aniqlandi. Dastlab tergov harakatlari davomida hodisa sodir bo'lgan joyda aniqlangan barmoq izlari yuzasidan sudga daktiloskopik ekspertizasi o'tkazilgan va hodisa joyida aniqlangan barmoq izlari 25 yoshli shaxsga tegishliligi aniqlangan. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismida ko'rsatilgan jinoyat sodir etganlikda ayb e'lon qilingan. Eslatib o'tamiz, jinoyat jazosiz qolmaydi. Mazkur holat yuzasidan qo'zg'atilgan jinoyat ishi qonuniy chora ko'rilishi uchun sudga taqdim etildi.